qishda issig'idan, yozda sovug'idan zerikdingizmi? Unda sizga mana bunday chiroyli naveslar taklif qilamiz. Bu navesimiz Namangan viloyat, Namangan tumaniga o'rnatildik. O'sha razmerlar 6,5 ga, eni 6,5, uzunligi 19,5 metrga tayyor bo'ldi. 44 million so'mga arziydi, arzimaydi. Kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar. Bu navesimizga ishlatilgan materiallarimizda profillarimiz polni 8 ga 4 ikkitadan qo'yilgan. Ichiga mana bunday lazer gullarni qilib berganmiz. Tevara xorlariga общий polni lazer gullardan ishlatilgan yana. 3 qavatli shumkali navesimiz. Kimga shunaqa naveslar kerak bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Bu narxlar ichida eng arzoni 300 ming so'mdan 500 ming, 600 ming so'mgacha variantlari bor. Lexanli variantlari esa 500 ming so'mdan 700 ming so'mgacha chiqadi. Bu narxlar ichida faqat Vodiy va Toshkent, Sirdaryoga bo'yicha joylarga dastavka, ustanovkasi hamma yo'q ichida bo'ladi. Undan tashqari bo'lgan joylarga esa voha taraflarga yo'l kiralarini kelishgan holatda tayyorlab beramiz. Mana bunday chiroyli hovlilar qilib qo'yilgan bo'lsalar, xudo xolasa. Tunika follar bilan o'ziga bir-biriga juda mos chiqadi. Faneralarni chiroyli idealniy holatda tayyorlab, chaklari ham bilinmagan holatda qo'yib berganmiz. Ko'rishlaringizki, juda chiroyli holat, shinamdor bo'ladi. 2 kundan keyin sizlarning uylaringga yomg'ir, shovqin bo'lmaydi. Yomg'ir yoqqanda, boshqa bo'lganda hech bo'ladi. Hovlilaring doimo shunday qup-quruq turadi. Ekrandan nimalarga aloqaga chiqarasizlar.